Surxondaryo viloyatida faoliyat yuritayotgan kichik va o'rta biznes vakillarini qo'llab-quvvatlash, taklif va mulohazalarini tinglash, muammolarni o'rganish va ularga yechim topishga ko'maklashish maqsadida o'tkazilayotgan navbatdagi ochiq muloqot Uzun tumanida bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda. Viloyat markazidan qariyb 200 kilometr uzoqlikda joylashgan Uzun tumanida ayni paytda 2100 dan ortiq tadbirkorlik subyekti faoliyat yuritmoqda. Surxondaryo viloyat soliq boshqarmasi boshlig'i Erkin Narmanov xususiy sektor vakillari bilan uchrashuvda hudud aholisining tadbirkorlik salohiyatini alohida e'tirof etdi. Bugungi kunda Uzun tumanida investitsiyalarni jalb etish, tadbirkorlikni rivojlantirish, ishlab chiqarish hajmini oshirish va yangi ish o'rinlarini yaratish borasida keng ko'lamli ishlar yo'lga qo'yilgan. Joriy yil boshidan 20 dan ziyod bo'sh turgan obyektlar ishga tushirilishi natijasida ko'plab yangi ish o'rinlari yaratildi. Ochiq muloqot davomida tadbirkorlik rivojida muhim ahamiyat kasb etayotgan soliq imtiyozlari va soliq qonunchiligidagi so'nggi yangiliklar to'g'risida ham atroflicha ma'lumotlar berildi. Uchrashuv davomida ishtirokchilarning onlayn nazorat kassa texnikalari, soliq hisoboti, elektron hisob-faktura hamda ortiqcha soliq to'lovlari bilan bog'liq murojaatlari tinglandi. Nimaiki dardi bo'lsa hamma aytyapti hozir. Menda mana shunday muammo bor, menda shunday muammo bor. Hamma o'zini muammosini aytib, muammosiga yaxshi yechim topyapti. Bundan keyin ham mana shunday bir tadbirkorlar bilan uchrashuvlar bo'lib tursa, mana shunday kelib, dardini eshitib tursa tadbirkorlarni, kelib so'rab tursa, yanada yaxshi bo'lardi. Tadbirkorlar ham o'zini qiynagan savollarga, muammolarga yechim topib ketardi. Viloyat soliq boshqarmasi boshlig'ining bunday uchrashuvlari Surxondaryo vohasining barcha hududlarida davom etmoqda.